Zomin tumanida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat kengashining kengaytirilgan yakuniy yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda komissiya a'zolari, tuman hokimligi vakillari, tegishli tashkilot va idora rahbarlari ishtirok etdi. Ochiq muloqot shaklida tashkil etilgan yakuniy yig'ilishda komissiya tomonidan dastlab 2 kun davomida olib borilgan o'rganishlar natijalari, yo'l qo'yilgan kamchiliklar, amalga oshirilayotgan ijobiy loyihalarga to'xtalib o'tildi. Shundan so'ng, bugungi kunda jamiyatimizning ma'naviy, ma'rifiy tarbiya va bilimini oshirishda mahalla tizimining muhimligi, umumta'lim maktablarining asosiy bo'g'ini ekanligi, hech bir fuqaro yoki davlat xizmatchisi bu boradagi ishlardan o'zini chetda deb hisoblamasligi lozimligi bugunning dolzarb va muhim masalasi ekanligi ta'kidlab o'tildi. Ushbu kengash yig'ilishi tanqidiy tahliliy tarzda o'tkazilib, mana shu 2 kun o'rganishlar davomidagi mavjud muammolar, kamchiliklar yuzasidan batafsil axborot berildi. Kengash raisi tomonidan mavjud muammolar va kamchiliklar yuzasidan tashkilot rahbarlari hamda mas'ullarga tegishli ko'rsatmalar, vazifalar belgilab berildi. Ma'lumot o'rnida Zomin tumani Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat kengashining eng namunali tuman tanlovida ishtirok etmoqda va Respublika komissiyasi tomonidan tumandagi ma'naviy ma'rifiy yo'nalishda olib borilayotgan ishlar monitoring qilinmoqda. Ochiq muloqotda monitoring natijalari ham tahlil etildi. Yakunda 12-son musiqa va san'at maktabi o'quvchilari tomonidan tayyorlangan konsert dasturi namoyish etildi.